Bazen oiladagi yetişmovchiliklar irodasizlarni sindirib qo'yishi, ba'zan esa yetişmovchilikka boshqalar sabab bo'lishi mumkin. Navbatdagi lavhada ham Toshkent viloyatida kuzatilgan suitsid haqida gapirmoqchimiz. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatdingiz, kollej o'quvchisi o'zini kollejdagi o'sha murabbiyisi bilan, ustozi bilan kelishmay qolgan. Gap so'zlarga qaraganda murabbiy undan pul so'ragan va ana shu pulni bera olishga oilaviy sharoiti yo'l qo'ymaganligi uchun o'zini osgan degan gap so'zlar bolaladi. Muxbirimiz Dilafruz Jo'rayeva manzilda bo'ldi, marhumning yaqinlari bilan muloqot o'tkazgan. Bu vaziyatda direktor aybdormi degan savolni o'rtaga tashlamoqchimiz. Qibray tumani Haydarobod mahallasi 4-uy. 18 yoshli marhum Dostonbek mana shu tom ostida volidasi, akasi va kelinoyisi bilan yashardi. Shu yilning 26-iyunida esa yigit mana shu uydan so'nggi manzilga kuzatildi. O'zini arqon bilan osib, o'z joniga qasd qilgan. Voqeaga sabab sifatida marhumning onasi Qibray tumanidagi Moliya va iqtisodiyot kollej direktori Umar Ergashev bitiruv diplomini berish evaziga Dostondan pul so'ragani va unga turli kurakda turmaydigan gaplar aytganini sabab qilib keltiryapti. Bu 4 kun siqilib keldim menga. Men birinchi kuni ola pul bering bo'lmaydi bo'lmasam dedim. Mayli 150 ming berdim qo'liga. Kimga bergan menga qorong'i men kollejga bormadim. Ertasi kuni yana ketdi. Seshanba kuni. Mana pul bering dedim. Qancha kerak desa 200 ming. Nima qilsa sen yaxshi o'qirding ku dedim. Yo mayli bolam. Biram menda o'tib olgan aynan hisobla. Mayli insofini bersin shu ustozlaringni deb yana 200 ming berdim. Ular nima deyapti? Ular niyati pul. Siz bilmaysiz, oy, uning niyati pul. Mani eshitmayapti u deydi. Bundan tashqari 17 iyun kuni direktor, uning o'rinbosari va guruh rahbari Doston va yana 20 nafar o'quvchilarni kollej binosiga pandemiya davrida imtihon uchun chaqirgan. Aslida jarayon onlayn bo'lishi kerak edi. Bu ma'lumotlar Vazirlar Mahkamasi huzuridagi sanitariya nazorati davlat inspeksiyasi tomonidan o'tkazilgan tekshiruvda aniqlandi. Lekin negadir inspeksiyaning Qibray tuman filiali rahbari intervyu vaqtida chehrasi ekranda ko'rinishini istamadi. Mazkur holat bo'yicha shu karantin davrida karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksni 54 modda 2 qismi bilan mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 30 50 baravari miqdorigacha jarima choralari qo'llash amaliyotda qonunda belgilanib ko'rsatilgan. Jarimaga tortilishi kerak bo'lgan kollej direktori Doston bilan diplom masalasida 25 iyunga qadar bir necha marta xonasida suhbat qilgan. Marhumning onasi shunday deyapti. Akasi borib gaplasa, yo'q, siz xotirjam bo'ling, siz xotirjam bo'ling debdi. Mani o'limga ichiga yutadigan bola bilasizmi? Akasi ketgandan keyin akini aytib kelsin. Sen ham erkakmisan? Mana shunaqa gaplar qildi. Mana bolalar yetib beryapti. Chiqib o'g'lim dog'onlarni urib qo'lidagi soatlarni sindirib tashlabdi. Nega menga unaqa deydi? Men o'qishga kirishim kerak, men onamni boqishim kerak debdi. Nimaga unaqa deydi? Nega shaxsiyati yetyapti? Mana mana shu bolaga shunaqa desa buni joni chiqmaydi. Mani o'g'lim shartta shartta gapirolmadi. Shu holatdagi suhbatdan so'ng Doston uyiga qaytadi va qo'liga o'roq, arqon olib dalaga o'tga ketyapman deya onani avraydi. Voqea o'zi yashaydigan mahallaning Mirobod ko'chasidagi qurib bitkazilmagan chala uyda ro'y bergan. Uning kursdoshlari esa ta'ziyadan chiqib to'g'ri kollej binosiga borishgan va direktor o'rinbosarini jahl ustida kaltaklashadi. O'sha o'qituvchi kalta yeb-yeb milisiyaga berganmi bolalarni ushlab ketibdi. Egzaminga chaqirib turib, sallani bizni gorkaga chaqirdik degandek ham qildi-da shu kuni qizlar. Nima, menga 30 ta 18 yashar bola yomon gapiradimi? Qibray tuman prokuraturasi vaziyatni so'nggi nuqtasigacha o'rganishi kerak. Agar direktor rostdan ham diplom uchun pul so'ragan va haqoratlar yog'dirgan bo'lsa, demak, ta'lim tizimi ham hali islohotga juda muhtoj. Dilafruz Jo'rayeva, Mohirish Muhammedov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya, Qibray tumani. Ayni payt holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Boshqa shaxslar bilan muloqot qilish imkoni bo'lmadi, chunki ular tergovda bo'lgani uchun yuzma-yuz gaplashish fursatini topa olmadi.